ko'p yosh bolalarni nomini qisqartirib chaqirishadi yoki insonni bir laqab bilan chaqirish odatlar ham bor islom dini bu kabi holatlarga nima deydi albatta bu juda katta savol boshqa savollarga o'xshagan bularga alohida demak e'tibor bergan katta katta maqolalar kitobchalar yoziladigan savollar lekin biz vaqt e'tiboridan qisqa qisqa javob berishga majburmiz yosh bolalar nima katta kishilarnimi nomini qisqartirib chaqirish yaxshi emas balki nomini aniq qandoq nom bo'lsa to'liq qilib aytish juda yaxshi bo'ladi xususan yosh bolalarga bundoq muomala qilish ularni tarbiyasiga qattiq ta'sir ko'rsatadi ana shu ma'noda demak kishini nomini qisqartirib chaqirish yoki atash mumkin emas ba'zi bir qisqartirishlar esa juda ham qo'pol tarzda bo'ladi agar qattiqroq olib aytadigan bo'lsak gunohga aylanib qolishi ham mumkin misol uchun abdulqahhor deganni qahhor <laughs> deyishadi abdurrahimni rahim deyishadi yoki abdusattorni sattor <laughs> bu ham qisqartirish lekin juda ma'noni teskari darajaga keltirib qo'yadigan qisqartirishdir abdusattor degani sattor <laughs> sifatli ya'ni gunohlarni satr qiluvchi to'suvchi bo'lgan alloh degani abdu sattor degani sattor sifatli ollohning bandasi degani endi o'ylab ko'raylik birovning oti abdu sattor sattor nomli ollohning sifatli ollohning bandasi haqiqatdan banda bu lekin shuni bandasini oti tashlab sattor desak unda nima bo'ladi sattor desak gunohlarni satr qiluvchi sifatga ega bo'lgan shaxs ya'ni olloh degani bo'ladi bu mutlaqo mumkin emas buni juda ham yaxshi anglab olishimiz o'zimizga singdirishimiz kerak afsuski ko'p kishini tili o'rganib qolgan shuncha aytilsa ham va'z nasihatlarda qo'shilsa ham mana shu narsaga e'tibor berilish uncha demak mulohaza qilinmaydi balki bunga alohida e'tibor bilan qarash kerak bu shakldagi qisqartirish bo'ladimi boshqa shakldagi qisqartirish bo'ladimi kishilarni nomini qisqartirib chaqirish beodoblik bo'ladi noshar'iy ish bo'ladi madaniyatsizlik bo'ladi shuning uchun hammamiz kattalar ham kichiklar ham barcha barcha kimga ki murojaat qiladigan bo'lsa o'sha shaxsning nomini to'liq aytib murojaat qilishi kerak savolni ikkinchi qismi insonga laqab qo'yish ma'nosi bor albatta laqab qo'yish bu harom narsa chunki qur'oni karimda degan ya'ni bir biringizni laqab bilan atamang degan alloh taolo odatda laqab kishilarni masxara qilish qandaydir bir nuqsonni ularga nisbat berish uchun ishlatiladigan holatlar bor laqablar ma'lum uni aytishga ham odam hijolat qiladigan darajada yoki jismoniy nuqsonini olib laqab qilib olgan yoki qandaydir bir hayvonlarni u odamga laqab qilib nomini qo'yilgan yana qandaydir boshqa holatlar bo'lgan bular mutlaqo mumkin emas harom qur'oni karimda hujrat surasida bu narsa avvalgi aytib o'tganimizdek bayon qilingan payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomning hadislarida ham bor shuning uchun kishilarniga laqab qo'yish va laqabi bilan ularga murojaat qilib yoki ortlaridan ularni laqabi bilan zikr qilish mutlaqo mumkin emas bu narsalar demak islom harom qilgan narsalardan iborat bo'ladi har bir mo'min musulmon yosh qari alohida e'tibor berishi kerak